İnsoniyet rivojining eng asosiy sababi bu ilmning taraqqiyoti bilan bog'liq. Qachonki ilmiy taraqqiyot yuksak darajaga yetsa, iqtisodiy va siyosiy rivojlanish eng oliy cho'qqiga ko'tariladi. Albatta bu borada yurtimizda qator ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan, oliy ta'lim tizimida ta'lim sifatini oshirish, ilmiy tadqiqotlar ko'lamini kengaytirish borasida amalga oshirilayotgan ishlar ko'lami kengdir. O'zbekiston Milliy Universiteti qoshida ochilgan oliygohlararo laboratoriya markazi shular jumlasidandir. Mazkur markaz joriy yil fevral-mart oylarida test rejimida ish boshlagan bo'lib, unda 81 ta eng so'nggi rusumdagi zamonaviy qurilmalar o'rnatilgan. Mana mana shu qopimizda o'sha talabalarimiz tomonidan berilgan, demak, moddalarni analiz qilib berganmiz. Shularning natijasida ular o'zlarining dissertatsiyalarini yoqlashdi. Endi bu laboratoriya yangi yildan haqiqatdan ishga tushadigan bo'lsa, shunda boyga aytganimdek, O'zbekiston Milliy Universitetining har bitta fakultetidagi, demak, talabalarga biz xizmat ko'rsatishimiz mumkin bo'ladi. Shuningdek, hozirgi paytda O'zbekiston Respublikasida, demak, boshqa tashkilotlar tomonidan, yoki bo'lmasa o'zimizning kafedralarimiz domlalar tomonidan yutib olingan grantlarga biz xizmat ko'rsatamiz. O'shalar tomonidan, demak, berilgan moddalarni hamda namunalarni analiz qilishda bizning laboratoriyamiz yordam beradi. Tashkil qilingandan keyin barcha yoshlarimiz bu misol uchun xursand bo'lishdi. Oldinlari misol uchun biz eski ma'naviy eskirgan apparatlardan foydalanardik, lekin bu narsa, demak, o'sha 7 ta laboratoriyadan bittasi bo'lganidan bir vaqtda bu laboratoriyaga qiziqish butun respublika bo'yicha juda ham katta qiziqishlarni uyg'otmoqda. Oliy pedagogik kadrlarni tayyorlash institutimiz bor. Har haftada, misol uchun, o'sha domlalarimiz malaka oshirishga kelgan domlalarimiz kelib turib, shu yerda o'zlarini, demak, ishlarini ko'rib, shartnomalar tuzib ketishda ishlashadi. Oldingiga qaraganda 100 ta nom ham bo'ladi, 1000 ta nom ham bo'ladi. Bu yerdagi apparatlar yuqori natijalar olishga bizga yordam beradi. Darhaqiqat, tadqiqotchi oddiygina ilmiy tadqiqotini amalga oshirish uchun oylab, gohida yillab kutar edi. Bu esa o'z-o'zidan ilmga bo'lgan rag'batni o'ldirib, ilmiy tadqiqotlarning oxiriga yetkazilmay tashlab ketilishiga sabab bo'lardi. Mazkur laboratoriyaning ochilishi, albatta, ilmiy ishlanmalar va tadqiqotlarning tez va samarali amalga oshirilishi uchun eng muhim omil bo'lib xizmat qilayotgani bor gap. Keltirilgan uskunalardan bittasi bu infraqizil spektroskopiya hisoblanadi, ya'ni infraqizil spektrometr. Shu paytgacha bo'lgan bunaqa uskunanidan farqi, oldin tabletka qiladigan pristavkasi bo'lgan va ATR pristavkalari bo'lmagan bu priborni va har bitta moddani tabletka qilish uchun 5 daqiqadan 7 daqiqacha vaqt ketgan. Aralashtirish, kukunsimon bir xil tartibga keltirish juda ko'p vaqt ketgan va hozirda ATR qurilmasi bilan uzoq moddani 30-40 sekundda infraqizil spektrni so'mga qilish mumkin bo'ladi. O'zi infraqizil spektr nima? Bilamiz, elektromagnit to'lqin nurlar qatorida ma'lum diapazonga ega bo'lgan nurlar bor. Shu nurlardan bittasi infraqizil nur hisoblanadi va u modda tarkibiga tushgan payt moddani bog'larini tebratadi. İki xil tebranish bo'ladi, valent tebranish, deformatsion tebranish bo'ladi. Mana shu tebranishlar asosida modda tarkibidagi funksional guruhlar haqida ma'lumot olishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni biz reaksiya qo'yapmiz, o'sha reaksiya mahsuloti hosil bo'lganmi, bo'lmaganmi? Masalan, o'sha funksional guruhda o'zgarish bo'lganmi, bo'lmaganmi? Eng tezkor ma'lumotni beradigan spektroskopiya usuli hisoblanadi. Ushbu laboratoriyamizda joylashgan infraqizil spektroskopiya usuli 2021-yil Germaniyaning Bruker firmasi tomonidan ishlab chiqarilgan Invenio S markali spektrometr hisoblanadi. Bu 400'dan 4000 gacha teskari santimetr minus 1 sohasida bo'lgan diapazonni oladi va shuni o'rganadi. O'sha sohada tebranadigan kimyoviy bog'larni tebranishini o'rganadi. Bu priborni bo'lishi nima qulayliklarga olib keladi? Shu paytgacha kimyo fakultetimizda 8 ta kafedra bo'ladigan bo'lsa, har bir kafedra butun yil mobaynida qarab 60-70 ta yangi moddani sintez qilardi. Bakalavrlar, magistrlar, tayanch doktorantlar va sintez qilingan birikmalarni Fanlar akademiyasida ishlay bir dona o'sha infraqizil spektroskopiya ishlardi. O'sha apparatga olib borish, ma'lum to'lovlari, ma'lum qiyinchiliklari juda ko'p bo'lgan. Ya'ni o'sha 60-70 ta moddadan nari borsa 15 ta moddani infraqizil spektrini o'rganish imkoniyatiga ega bo'lgan. Mana bugungi kunda magistrlarimiz to'liq tekin xizmat ko'rsatilgani bois
o'zi sintez qilgan barcha moddalarni mana shu yerda tezkor ravishda aniqlab, undan keyingi qadamini qanaqa qay tartibda rejasini darhol chiqarib olish imkoniyatiga ega bo'ladi. Bu ilmni tezlashishiga o'sha qaysidir bir nima deydi, ilmiy tadqiqotni tezlashishiga juda katta hissa qo'shyapti. Hech qanaqa byurokratik to'siq yo'q, boshqa to'siq yo'q, yoki moliyaviy jihatdan og'irligi yo'q. Hamma ilmi uchun beradigan xulosani juda tezkor ravishda olishi mumkin. Avvallari otangga bor, onangga bor qabilida u dargohdan bu dargohga chopib charchagan ilmiy tadqiqot qiluvchi tadqiqotchi yoshlar gohida ishni shunchaki ilmiy daraja olish uchun qilgan bo'lsa, endilikda bu muammodan qutulib, bamayli xotir tadqiqotlarni bajarish imkonini bergani rost. Raqs spektroskopiyamizda bitta moddani toza holatda, yuqus toza holatda emasligini tekshiradigan bo'lsa, bu narsa aralashmani tekshiradi. Yutug'i yuqori. Boyaga narsada, masalan, siz moddani qo'yganingizdan keyin tozami, toza emasligini tekshirsangiz, bunda masalan o'sha aralashma tarkibida nechta modda borligini aniqlaydi. Shunga mo'ljallangan holatda bizga bu apparatda hozir o'sha test rezinini ishlagan paytimizda, masalan, mana O'zbekiston Respublikasi ekonomistan chet davlatlardan olib kelinadigan dorilar tarkibida necha xil modda borligini aniqlab ko'rdik. Masalan, mana citramon dorisini olgan bo'lsangiz, ustida 3 ta modda yozilgan bo'ladi. Kofein, citramon, paratsetamol, atsilsalisilik kislot. O'sha narsani shu apparat yordamida, masalan, rostdan shu 3 ta modda yoki bo'lmasa boshqasini qo'shdim. Bu apparatni kelajakda o'sha aytganimdek, qaysi bitta korxonadan ishlab chiqayotgan mahsulotni rostdan ham shu yozilgan dokumentiga to'g'ri keladimi yoki yo'qmi, shuni tekshirish mumkin. Bu apparatimiz bizda Raman mikroskop deb ataladi. Raman mikroskop deyilishga sababki, bu Raman nurlari yordamida, demak, moddalar analiz qilishga mo'ljallangan. Bu apparatimiz yordamida faqatgina lazerni o'zgartirgan holatda kimyo, biologiya, hattoki meditsina sohasida ham ilmiy izlanishlar olib borish mumkin bo'ladi. Ha, yuqorida ta'kidlangani kabi, endi olimlarimiz nafaqat tabiat o'simliklarida amalga oshayotgan o'zgarishlarni tahlil qiladi, balki atmosferadagi o'zgarishlar natijasida yuzaga kelayotgan turli zararli holatlarni ham sintez qilish imkoniga ega bo'la oladi. Bu eng avvalo inson salomatligiga salbiy ta'sir o'tkazuvchi omillarni aniqlab, keyinchalik ularga qarshi kurashish uchun sharoit yaratadi. Mazkur laboratoriyada bir-biridan o'zgacha xususiyatlarni o'zida mujassam etgan qurilmalar jamlangan bo'lib, har biri o'ziga xos vazifani bajaradi. Biz laboratoriyada 4 xil turdagi xromatografik tahlil usullariga asoslangan apparatlar mavjud bo'lib, ulardan birinchisi preparativni xromatografiya hisoblanadi. Preparativni xromatografiya bu turli xil aralash moddalarni toza holda ajratib olish usuliga asoslangan hisoblanadi. Hozirgi paytda ko'pchilik ilmiy ish bilan shug'ullanadigan ilmiy tadqiqotchilar turli xil ekstraksiya tarkibidagi moddalarni toza holda ajratib olish uchun turli xil xromatografik tahlil usullaridan foydalanadi. Bu apparatimiz hozirgi paytda O'zbekistonda ishlab turgan preparativni xromatografiyalardan bittasi hisoblanadi. Bu apparat asosan turli xil aralash moddalar tarkibidagi moddalarni toza holda ajratib olishga asoslangan xromatografiya apparatidan biri hisoblanadi. Bu apparatimiz Amerika Qo'shma Shtatlarining Waters kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan. Kimyoda asosan yangi moddalar sintez qilinadi. Shu moddalarning tuzilishi, tarkibi hamda tozalik darajalarini shu yerdagi uskunalar yordamida biz aniqlab berishimiz mumkin. Shuningdek, kimyo sohasida yana bir narsani aytib o'tish kerakki, masalan, o'simlik moddalari Abu Ali Musino tomonidan gapirib ketilganki, O'zbekiston Respublikasida 2000 dan ortiq, demak, dorivor o'simliklar mavjud. Lekin hozirgi kunda shundan 300 ga yaqinigini o'rganilgan bo'lib turib, qolganlari hali o'rganilmadi. Demak, bu uskunalarimiz shundan yordam berishi mumkinki, shu olimlarimizga, yosh olimlarimizga, yoki bo'lmasam shu yoshlarga o'zini, demak, hayotini ilmiy ish bilan ilmiy ish bajarishga bag'ishlagan odamlarga yordam berishi mumkin. Masalan, o'sha agar o'simlik moddalarini ko'radigan bo'lsak, o'simlik moddalarining barchasining tarkibida dorivor, ya'ni biologik faol moddalar bo'ladi. Bu uskunalar esa o'sha dorivor, biologik faol moddalarni alohida-alohida ajratib olishga hamda har bitta moddani, demak, aniqlashga imkon beradi. Bu esa O'zbekiston Respublikasini o'zini mahalliy dorivor moddalari bilan ta'minlash degan yana bitta qarorni, demak, amalga oshirishda hamda shuni bajarishda yordamni beradi. Ana biologiya sohasini agar oladigan bo'lsak, biologiya sohasida mana biz bilamizki, ayrim bir tuproqlarda, masalan, unumdorlik yuqori, boshqa tuproqlarda esa unumdorligi past. Shu yerdagi uskunalar esa shu nima sababdan shu unumdorligi yuqori yoki bo'lmasa pastligini kimyoviy jihatdan yoki bo'lmasa fizik jihatdan buni aniqlashga imkon yaratadi.
geologiya sohasini agar olgan bo'lsak, bu yerda ayrim bir uskunalarimiz borki, misol uchun ayrim bir minerallar, ya'ni tog' toshlarda uchraydigan o'sha turli xil qazilmalar tarkibidagi har qanday moddaning ham sifat jihatidan, ham miqdor jihatidan analiz qilishga imkoniyat beradi. Yana bitta narsani aytib o'tish mumkinki, misol uchun ekologiya jihatidan agar olgan bo'lsak, hozirgi paytda O'zbekiston Respublikasi juda ham ko'p ishlab chiqarish korxonalari bor. U yerda misol uchun chiqayotgan yo'q havoga, yoki bo'lmasam tuproqqa, yoki bo'lmasam suvga chiqarilayotgan turli xil, demak, inson organizmi uchun juda ham zararli ta'sir qiladigan moddalarni aniqlashga imkon yaratish mumkin. Ilmiy ishlanmalar bugungi kunda ayrim qo'shtirnoq ichidagi tadbirkorlarimizning turli nayranglarini fosh etish bilan birga yangi ilmiy ishlanmalarning shakllanishida muhim vosita bo'lib xizmat qiladi. Bu esa o'z navbatida ilm rivojlanishi, tadqiqotlar yanada ko'proq amalga oshirilishi uchun qulay sharoit muhitining shakllantirilgani belgisidir. Albatta, mazkur qurilmalarning har biri o'z ishlash vazifalarini dunyo miqyosida eng mukammal bajaruvchi dastgohlar sanaladi. Har birining o'z vazifasi mavjud bo'lib, ular ilmiy tadqiqotchilar uchun zaruriy qo'llanma hisoblanadi. İkinci xromatografiyamiz bu gel xromatografiyasi hisoblanadi. Gel xromatografiyasi bu polimer moddalarni molekulyar massasiga qarab turib ajratishga asoslangan xromatografik usul hisoblanadi. Amerika Qo'shma Shtatlari tomonidagi Waters kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan. Keyingi ishlarimizda, misol uchun mana bu apparatimizda bizda Raman analizator deb ataladi. Bu ham xuddi shunga o'xshagan Raman, demak, nurlardan ishlaydi. Bu uskunamizning asosiy bajaradigan funksiyasi bu noma'lum bo'lgan organik yoki bo'lmasa noorganik tabiatli moddalarning demak tuzilishini hamda formulasini aniqlashda mo'ljallangan. Bu apparatimizdan nomi, demak, Raman analizator deb ataladi. Raman analizator deyishiga sababki, bu yerda demak o'zi mana apparatni demak oldi qismida o'zini moslamasi bor. Bu moslama yordamida quruq moddalar yoki bo'lmasa qattiq moddalar analiz qilishga mo'ljallangan yoki bo'lmasa suyuq holatdagi moddalarni analiz qilishga mo'ljallangan. Agar misol uchun suyuq holatdagi moddalarni analiz qilmoqchi bo'lsa, bu yerdagi moslamasi o'zgartirilgan holda suyuq moddasi bu apparatdan chiqayotgan Raman nurlari bunga tushishi natijasida shu modda nima ekanligini aniqlash imkoniyati yaratiladi. Shunga o'xshab turib, misol uchun biz hozirgi aptekada sotilayotgan spirtlarni olib kelib turib analiz qilgan paytimiz, aptekada sotilayotgan spirtni ustiga yozib qo'yildi. 70% spirt etmas deyilgan. Lekin vaholanki biz tekshirgan paytimiz u 70%ga ham yetmaydi, uning tarkibida yana qanaqadir aralashmalar bor. Bundan tashqari yuqori atsamalarli suyuqlik xromatografiyasi mavjud bo'lib, bu apparat asosan moddalarni chin eritma holda o'tkazib, bularni, demak, kolonkada sorpsiya va desorpsiya jarayonini ga asoslangan holda moddalarni sifat va miqdori jihatdan aniqlashga asoslangan apparatlardan biri hisoblanadi. Bu kimyo, biologiya va turli xil sohalarda ilmiy tadqiqot bilan shug'ullanadigan olimlarimizda o'sha moddalarni tozalik darajasi va o'sha modda aralashma modda tarkibidagi moddalarni miqdori va sifatiy jihatdan aniqlashga asoslangan apparatlardan biri hisoblanadi. Oliygohlar aro laboratoriya O'zbekiston Milliy universitetida 3 qavatli binoda joylashtirilgan bo'lib, 81 ta dunyodagi eng so'nggi rusumdagi ilmiy tadqiq qurilmalari bilan ta'minlangan. Xalqimiz orasida ish quroling soz bo'lsa, mashaqqating oz bo'lur degan naql bor. Moddiy texnik bazasi yuqori, jahon andozalari talabiga javob beradigan texnik qurilmalar ish hajmining oshishiga, ilmiy tadqiqotlarning samarali bo'lishiga xizmat qilishi tayin. Bu laboratoriyamizda shuningdek, demak, kimyo fakulteti, biologiya fakulteti, gidrogeologiya yoki bo'lmasam geologiya fakultetini talabalar kelib o'z ilmiy ishlarini qilishi mumkin. Shuningdek, biologiya fakulteti hamda kimyo fakultetini, demak, 4-kurs talabalari hamda 1-va 2-kurs magistrlari o'zini, demak, o'quv laboratoriya mashg'ulotlarini shu yerda olib borishi mumkin bo'ladi. Shuningdek, demak, kimyo fakultetining 8 ta kafedrasi mavjud bo'lib, hozir shu 8 ta kafedradagi, demak, 100 dan ortiq talaba yoshlarimiz, ya'ni magistrlarimizni, demak, dissertatsiya ishlarini bajarishda shu yerga o'rnatilgan, demak, uskunalarimiz asqotadi hamda ularni, demak, ilmiy ishlarini bajarishda yordam beradi.
Mayan misal için bitten her saniyeti ulaşım gerek ki, bu laboratoriyamız şu mart, fevral mart aylarında işe çıkan bize, şu payet geçe bize test rejimde işledik. Şu test rejimde kimya fakültetinde minden artık talebelerine, demek ilmi işlerine, ge, demek becerişke bize yordam verdik. Laboratoriyamızda 80 bitti namdaki üstüneler ki koyulgen bize, hazırlı payette bu üstüneler asasen test rejimde işledi. Sababı bu laboratoriyanın işleyiş için ştatlar təşkil qilingan bo'lish kerak. Shular ustida hozir ishlagan holatda, demak, bu laboratoriyanın ishlashi, demak, yanvar oyidan ishga tushishi rejalashtirilgan. Shu munosabat bilan hozirgi paytda, demak, kimyo fakulteti, biologiya fakultetidagi ayrim bir, demak, mutaxassislarni jalb qilgan holatda, tashqi tashkilotlardan kelgan yoki masalan o'zimizning talabalarimiz hamda professor o'qituvchilarimiz, demak, moddalarini analiz qilishda, demak, ishtirok etishmoqda. Bundan tashqari gaz xromatografiyasi bu, o'sha moddalarni uchuvchan holatga o'tkazdirib, uchuvchan tabiatli moddalarni turli xil, demak, gazlar, tashuvchi gazlar ishtirokida, demak, analiz qilish usuliga asoslangan apparat hisoblanadi. O'zbekiston Respublikasida o'sha magazinlarga sotiladigan Coca-Cola'ni olib kelishida analiz ko'rishdi. Bu endi boyagi test rejimi ishlagandan keyin bolalar o'zi ham qiziqarli bo'ldi, mutaxassis sifatida. Aniqlagan paytda 8 xil Coca-Cola'ni olib ketib tekshirgan paytda 8 xil tarkibli kofein chiqdi. Bu markasi bir xil bo'lgandan keyin tarkib doim bir xil bo'lishi kerak. Qozog'istonga borgan paytimda, analizga borgan paytimda bir chaqirishda aytishdiki, ICP degan apparatimiz bor pastda. Chaqirishda aytishdiki, har birta davlatdan o'zini olib kelgan suvni analiz qilib beramiz deyishdi. Ular o'zlarini analiz qilgan paytda mineral degandan keyin, mineral suv bo'lgandan keyin tarkibida turli xil tuzlar bo'lishi kerak. Bizanikini tekshirib ko'rsa, bizanikini tarkibi shunday. Hozir men u qaysi suvligini gapirib o'tirmayman, lekin shunaqa suvlar borki, distillangan suvni mineral suv sifatida sotib ketadilar. Ana o'sha uskunalarimiz shu narsani har birtasini analiz qilishga imkon beradi. Universitet qoshidagi tashkil etilgan laboratoriyada ilmiy tadqiqot ishlarini birgalikda olib bormoqdaman. Bu laboratoriya asosan sintez qilingan moddalar yoki tabiiy birikmalar tarkibidagi moddalarni fizik va kimyo jihatdan aniqlashga asoslangan usullarni ko'rib chiqiladi. Bunda usullar qatorida biz kiritishimiz mumkin bo'ladiki, demak, termogrammetrik analiz, elementar analiz, ICP analizlarni keltirishimiz mumkin. Kimyo jihatdan aniqlashga imkoniyat bo'lmagan moddalarni bu qurilma orqali tez va aniq sifat va miqdor jihatdan aniqlashimizga imkon beradi. Bu qurilmalar mazkur laboratoriyada kompleks yaratilgan. Ya'ni bir moddani ham fizik ham kimyo jihatdan aniqlashga asoslangan usullarni ko'rib chiqa oladi bir vaqtda. Shu bilan birgalikda bu priborlar ishlatilish sohalariga keladigan bo'lsak, tog' metallurgiyada, sanoatda, keyin farmatsevtika yo'nalishlarida, biologik faol moddalarni ajratib olishda kerak bo'ladigan moddalarni analiz qilishga asoslangan qurilmalar hisoblanadi. Bu qurilmamiz ICP elementar analiz hisoblanadi. Buni qo'llanish sohalari meditsinada, oziq-ovqat sanoatida, turli xil mineralogiyada ishlatilishi mumkin bo'ladi. Buni boshqa priborlardan afzalligi shundan iborat bo'ladiki, bir vaqtning o'zida modda tarkibidagi 100 dan ortiq elementlarni sifat va miqdor jihatdan aniqlash imkoniyatiga egadir. Misol uchun mana agar Surxondaryoni ko'radigan bo'lsak, Surxondaryoni o'sha u yoq tomonda Tursunzoda degan shahri bor. Tursunzoda shahrida alyuminiy zavodi bor. Alyuminiy zavoddan chiqayotgan hamma zaharli moddalar barchasi atmosferaga ko'tarilishi natijasida O'zbekiston, demak, Surxondaryo viloyatiga yog'ingarchilik bo'lib qoladi. Uni yog'ingarchilik bo'lib qolgandan keyin boyagi zaharli moddalarning barchasi tuproqqa singiydi, suvga o'tadi, boshqa qiladi. O'shani hisobiga u yerdagi o'sha ko'kat o'sib chiqqan ko'katdan yoki bo'lmasam dala mahsulotlaridan, misol uchun inson yoki bo'lmasam boyagi molni go'shti o'tadi. Agar shu narsalardan olinadigan bo'lsa, inson organizmi juda ham zaharli hisoblanadi. Mana mana shu yerdagi uskunalarimiz keyinchalik shu oziq-ovqat xavfsizligi ko'rinishida ham ishlashi mumkin. Boyagi infraqizil spektroskopiya ultrabinafsha ham shu oziq-ovqat xavfsizligida ham keyinchalik ishlatishi mumkin bo'ladi. Mazkur qurilmamiz elementar analiz hisoblanadi. Bu asosan organik modda tarkibidagi uglerod, kislorod, vodorod, azot, oltin gruplarini ko'rish imkoniyatiga ega bo'lib, bu modda organik moddalarni aynan shu element bor yo'qligini aniqlashga imkoniyat yaratib beradi bizga. Professor o'qituvchilari faoliyat olib boradi, ya'ni ular har bir professor o'qituvchiga o'ziga biriktirilgan qurilmalarda o'zlarini, ya'ni o'sha bilimlarini
talabalarga, magistrantlarga o'rgatib kelmoqda. Buning uchun albatta birinchi navbatda professor o'qituvchilarni o'sha aynan top mintalikka kirgan, ya'ni dunyoni top mintaligida mavjud bo'lgan ilmiy tadqiqot markazlarida stajirovkaga yuborilmoqda. Aynan bu o'z navbatida ularni O'zbekistonga qaytib kelganda o'sha ushbu laboratoriyada mavjud bo'lgan 80 bitta zamonaviy priborlarni olib boriladigan tajribalarni talabalarga bo'lishda bu juda katta rol o'ynaydi deb hisoblayman. Ushbu laboratoriyada bugun hozirda bir nechta O'zbekistonda mavjud bo'lmagan qurilmalar mavjud. Aynan bu ushbu qurilmalar asosida yosh olimlarni yoki magistrantlarni ilmiy tadqiqot ishlarini amalga oshirishi anchagina yengillashdi. Jumladan masalan o'sha aytaylik o'simliklardan biologik faol moddalarni ajratib olish va ularni tahlil qilish uchun bir qancha qulay sharoitlar yaratildi. Yuqorida aytib o'tganimizdek, ushbu qurilmalarni ishlatishda asosan ko'proq professor o'qituvchilar bilan birgalikda to'g'ridan-to'g'ri magistrantlar yoki bitiruvchi kurs talabalari ham jalb qilinmoqda. Ular bu ushbu qurilmalardan foydalanish davomida o'zlarini bilim va ko'nikmalarini yanada boyitish imkoniyatiga ega bo'lmoqda. Laboratoriyamiz 3 ta, demak, yo'nalishda faoliyat ko'rsatadi. Bu birinchisi, demak, ta'lim berish, ikkinchisi bu, demak, ilm qilish, uchinchisidan bu integratsiya ekonomiyasi, innovatsiya ertaga ishlab chiqarish korxonalariga tatbiq qilish. Shuni hisobga olgan holatda bizi bu yerdagi priborlarimizning hammasi shu talabalarimiz boyaga aytgandek 4-chi kursda bizda fizika tadqiqot usullari degan fanimiz o'tiladi. Butun respublika bo'yicha bu fanlar o'tiladi. Demak, shu talabalarga biza ham ilm jihatdan, ham nazariy jihatdan, ham demak, amaliy jihatdan yordam berishimiz mumkin bo'ladi. Shuningdek, demak, butun respublikaning, demak, magistraturasida tadqiqotning zamonaviy usullar deb ataluvchi fanlari bor, hamda yana boshqa shunga o'xshagan fanlarimiz bor. U fanlarni ham xuddi shunga o'xshagan nazariy va hamda amaliy jihatdan, demak, yordam berish mumkin bo'ladi. Shuningdek, hozirgi paytda biza yana yangi yo'nalishlar ochish ustida, demak, faoliyat ko'rsatyapmiz. Hozir yangi faoliyatimiz, demak, farmatsevtik va kosmetolog kimyo degan yo'nalish. Demak, u yerda ham o'sha dori, yangi dorilarni ishlab chiqarish hamda ularni analiz qilish hamda xuddi shunga o'xshagan, demak, kosmetologiya apparatlarini yoki preparatlarni yaratish ustida ham ishlar olib boriladi. Bularning barchasi shu yerdagi o'sha yadro magnit rezonansi, infraqizil spektroskopiya, ultrabinafsha spektrofluorimetr deb ataluvchi bir qancha, demak, uskunalar yordamida amalga oshirilishi mumkin. Bu dunyo bo'yicha tan olingan Amerika, Germaniya, Fransiya, shuningdek, demak, Yaponiya firmalarini, demak, uskunalari hisoblanadi. Bu esa keyinchalik ilmiy ishlarni juda ham yuqori darajada bajarishga imkoniyatlar yaratadi. Bu laboratoriyani tashkil qilishni ham asosiy sabablardan shundan iborat bo'ladiki, keyinchalik O'zbekiston Milliy Universiteti, shuningdek, shu O'zbekiston Milliy Universitetining shu laboratoriyasi bilan birgalikda ishlaydigan ko'pchilik oliygohlarni biz ham shu dunyoni reytingiga kirishiga sababchi bo'lamiz. Oliygohlar aro laboratoriya markazining ishga tushirilishi bevosita bir sohaning rivojiga emas, aksincha, bir vaqtning o'zida bir necha fanlar bo'yicha olib borilayotgan ishlanmalarning mukammal amalga oshirilishini ta'minlaydi. Xususan, kimyo va fizik tadqiqotlaridagi o'zaro chambarchas nuqtalarni soha xodimlarining hamkorligi asosida ko'ra olish imkoniyatini yaratadi. Bugun O'zbekiston Milliy Universiteti qoshidagi Oliygohlar aro laboratoriya markazi tom ma'nodagi ilmiy o'zgarishlar sababchisi desak, yanglishmaymiz. Chunki ilmiy ishlar bilan shug'ullanuvchi yoshlar uchun barcha qulayliklarga ega markaz faoliyati yo'lga qo'yilgan. Unda bir vaqtning o'zida bir necha fan bo'yicha ilmiy tadqiqotlarni amalga oshirish imkoni yaratilgani barcha ilm talabidagilar uchun keng imkoniyat eshigidir. Qisqa qilib aytganda, keyingi paytlarda yoshlarimiz o'zlarining chuqur ilmiy tadqiqotlarini amalga oshirishlari uchun keng imkoniyatlar yaratilmoqda.